Mahallangizlar birlashadigan anaqalaringiz bor-ku, hamkasblaringiz. Ko'rib, mana Anvar aka uyga bordim deysiz. Tuxum olayotib video qilib yubordi deysiz-da. Bo'laveradimi? Assalomu alaykum qadrdonlar, yaxshimisizlar? Tanjonlaringiz sog'mi? Ro'zalar bilan charchamasdan og'izlarni ham ochib oldilar. Xudo xolasa, bugun Namanganda To'raqo'rg'oniga tuxum jo'natyapmiz. Shu sizlar kabi musofirchilikda bola chaqa boqaman deb oila tashvishlari bilan, yurgan akalari zakaz qilgandi, mana ukalari keldi. O'zingiz yaxshimi? Tanjoyingiz sog'mi? Oila a'zolari ro'zalar bilan charchamasdan. Finalga kelib oldingizmi? Bo'ladi, yaxshi. Necha kilometr ko'rsatdi? Keyin yurganingizdagi necha kilometr ko'rsatdi? Siz 40 necha kilometr qildingiz? 9 kilometr. Uyingizga borganda necha kilometr chiqdi? Unisini hali ko'rmadim. Ishxonadan to'g'ri keldik-da. Ishxonadan baqirib yuribordingizmi? Ishxona sal uzoqroq olganda. Biz 1 soat vaqtli javob bo'ladi, sirasi yuraverdik. Oxunov akalari Telegram kanalimga o'tsinlaring, qanaqa zotlar, menga rasmini jo'nating, ko'pchilik Telegramdan so'rayapti. Xo'rozlar rasmini jo'nat. Oxunov akalar lotincha yozsalaring, Telegram gruppam chiqadi, o'tsinlaring. Aynan bugun 25-mart kuni videolarda chiroyli qilib olib tashab qo'ydim. Bemalol ko'rishingiz mumkin. O'sha zotlardan bugun do'stimizga terma qilib jo'natyapmiz. Mana xudo xolasa, birinchisi hop Mambodan ketyapti. Mamboni ham ko'rsatib o'tganman, qaysi makonlarga qo'yganimni ko'rsatib o'tganman. Hop, Germaniya oqdan ketyapti. Hop, Vyetnam bilan Shamo degan, Vyetnam shay deb qo'ygan, bunisiga Shamo deb qo'ydim. Bugun ko'rsatib o'tdim uni ham. Shunda bo'lyapti. Hop. Mallaka deb qo'ygan, Mallaka restoran. Birinchi bo'lib mana shu Mallaka restoran ko'rsatganman videoda. Akasi Shamo, buni tushundilaring. Aksara Shamo. Shamoga Shamo qo'yilgan. 100 plus dedi-ku. O limon atakadan. Bu yapon zotlardan. O Pokiston zotdan. O'ta terma dedik, ertaga oshib chiqqanda ham bir-biriga qo'shib olaveradi. Ertaga keyin meni keragim yo'qda sizga. Qaytib kelgan bunaqa zotdan qilib bering demishda hammasidan bor-da. Xo'roz chiqmasa, makan chiqmasa bir-biriga qo'yib bola olaverasiz. Ana shunaqa. Xo'p, Meshamodan. Bu Meshamoda ekan, haliga Gano makaron bilan chiqqani tuxumi. Hali nargisi yapon tuqqani yo'q. Xo'p, Yapon shamodan bu. Bu kichkinarog'i Koreya qoradan. Koreya qoradan ham ko'rsatib o'tganman. Maqshamodan. O'g'lim to'pondan so'ning o'g'lim. O'sha 10 bitda bo'lyapti. Iloyim bexato ochibsin. Endi ko'kni topdingiz. So'g o'tgan yil ochib chiqqan ekanmi? Ochib chiqqan edi. Ha? Uyda yotibmi, olib kelib qo'ydingizmi? Uyga olib kelib qo'ydim kecha. Ha, yotdimi? Endi hali ko'pchilik bostirgan paytda e'tibor qaratish kerak edi. Endi hamma narsani tuxumdan ko'rmaslik kerak. Bo'ldi o'g'lim. Tuxumdan ko'rmaslik kerak. Qo'yib turing o'g'lim. Tuxumdan ko'rmaslik o'shuning uchun joy ham yaxshi bo'lishi kerak. Joy ham chiroyli bo'lishi kerak. Keyin chiroyli qilib g'ishtlardan bir ikki qo'da g'ishtdan terib, erinmasdan yarim qop somonni, yarim qopda kamroqni solib turib, ustiga chiqib ezib, agar ichiga sig'masalar, ezadigan bo'lmasa, qo'llaringni bo'lsa ham ezib, somonni maydasidan o'rtasiga bunday tashlab chiroyli qilib qo'ysalaring, yaxshi bo'ladi. Biroqlar to'ponga bostirib qo'yapti, bolasi chiqqandan keyin, masalan, o'sha yangi chiqib tushgan paytda sanchiladi badaniga. O'shuning uchun somon yaxshi. To ochib chiqqancha o'sha onasi tayin tekis qilib, chiroyli qilib, silliq qilib qo'yadi. O'shuning uchun somon yaxshi. Biroqlar somon bo'lmaydi deydi. Somonlar tepasida ham ota-bobolarning oshib chiqqanda to'g'lari. Biz topolmay qolganmiz. O'sha 21 kundan keyin paydo bo'lgan. Tovuq yeb ketdi, it yeb ketdi, tulki yeb ketdi deyilgan 21 kundan chiqib kelgan. O'shuning uchun joyda sharoit zo'r qilasizlar. Keyin don suvlarni o'sha yotgan joyidan hech bo'lmasa 1 metr bu yoqqa, yarim metr uzoqroqqa qo'yib qo'yishing kerak. Chunki og'ziga biroqlar oldiga qo'yib qo'yapti. Anvar aka deydi, 10 bitta tuxum beruvdingiz, bitta padarka qiluvdingiz. O'shandan deydi 7 ta chiqdi deyapti. Nima bo'ldi desam, bilmayman deydi, 7 ta chiqmadi deydi. Yarim rivojlanmabdi deydi. Keyin qo'shnisi nima debdi? Ha deydi, u xo'roz bir-biriga tushmaguncha yarim rivojlangan dedi. Men aytdim, qani ko'rsatingchi dedim. Tuxumda desam, bunday tuxumni ko'rsatdi, axlat bo'lyapti-da. To'g'ri anaqasi axlat bo'lyapti. Tuxumga axlat tushgandan keyin ochmaydi. Chunki tuxum ham nafas oladi-da. O'sha bunday anaqalarda, o'sha anaqalar lupada ko'rsalaring, teshik bo'ladi, erta nafas oladi. To'la tomondan mana shu tuxumga mana shu joyiga 3 tomoni emas, mana shu tomoniga ozgina havo beradi. Havo beradi.
Endi bu ham bir Allohning mo'jizasida. Keyin bu cho'jaga oddiy misol siz kichkina cho'pacha olib turib tuxum tesholmaysiz. Shu cho'jaga shu o'sha havodan nafas olib teshib olguncha o'sha tumshug'ning ustida nayza beradi. U nayza mana shu narsani teshib chiqadi. Yangi chaqaloq teshib chiqadi bu narsani. Lekin odam kichkina cho'ptimda qilib tuxum tesholmaydi. Qiyin narsada bu. O'ta mayda narsada teshib chiqadi. O'shuning uchun e'tiborda samgilar to'g'ri ham zo'r bo'lishi kerak. To'g'ri zo'r bo'lgandan keyin joy ham zo'r bo'lishi kerak. Uzoqroq qilib qo'ysalar, shu donga suvga turgandan keyin o'sha joyga axlat qilib, tuxum toza turadi, bexato ochib chiqadi. Endi hali xo'roz tomonlama ham ayb bo'lishi mumkin. Endi hali hech kim misol uchun o'zini qora demaydi-ku, bo'lishi mumkin. Bitta yarim ton bo'lishi mumkin, lekin baribir sharoit qilish kerak-da. Pulga tuxum olyapsizmi? Chiroq qo'shing. Mana oddiy misol Germaniyadan tuxum chaqirtirdim. 20 ta, 21 ta bostirgan bo'lsam, o'shandan 7 dona chiqdi. O'zimning aybim bilan bittasi olamdan ko'zimda, 6 tasi katta bo'layotdi. Doktorda aybi bilan o'zim lecheniya qilganim yaxshi bo'lib ketdi. Sal og'irroqlab bordim. Og'irrog'ini uyga qildi, olamdan ertasiga ko'z yumdi. Doktor, "Hali" dedi, "Az zo'r" dedim. Dedim, "Dori zo'r ekan" dedim. Desam, ancha-muncha to'g'rilar, yaxshi qo'ryapti, u bu dedi. Rosa maqtanib olamdan ko'z yumdi dedi. Ertaman borsa o'layotgan ekan dedim. Mayli, endi ularning aytgani bo'ladi-da. Hali yoshligimizda ko'pchilik aytadi, birinchi tuxum paydo bo'lganmi, tovuq paydo bo'lganmi deydi-da. Birinchi odam paydo bo'lganmi yo tovuq paydo bo'lganmi? Kommentariyga yozib qoldirasizlar-da. Ana shunaqa. Iloyim bexato ochib tushsin. Aytgansiz. Akangiz gaplaringiz bo'lsa bir gapirib qo'ying endi. Aka charchamay ishlayvering, mana tuxumni olib ketyapman. Xudo xolasa borib qo'yaman. Joylar zo'r. Joy yaxshi. Kurki tayyor. Shuni hozir tovuq aytganda, Anvar akam oldiga azonga borib kelaman. Chotki terma tuxumni olib kelaman. Chiroyli bo'lyapti turdigan tovuq bo'ldi gap yo'q, tovuq ham kutyapti. Akasi qo'yib kelganman uni. Ha? Bo'ladi. Jarada tushib olib chiqqanman. Ha, gap. Xuddi mana shunaqa yo'nalishda terma qilib beraman obunachilar. Menga anundan qilib bering, mana undan qilib bering deydigan bo'lsangiz, unda qilib berolmayman. Chunki hammalar men uchun birsizlarda, men odam ajratmayman. Chunki hozir men terma to'y ekandan kunlik so'ragan odamlarga beryapmiz. O'zimizda mana tandirdagiga kecha bostirib qo'ydik. 22 ta. Nargisiga 22 ta bunisiga. Ochib chiqqanlarni bir yaxshi inson anchadan beri so'rayotdi. Germaniyadagi oqlar qoldi, qolgan hammasini olib ketdi. Qolgan hammasini kechadan oldingi video qilgan bo'lsam, kecha olib ketdi. Bugun mana xudo xolasa kecha kechqurun boshlagan tovuqimiz ochib chiqdi. O'ta terma qilib bostirgan, ochib chiqdi. Xudo xolasa o'sha oqim do'konlarga o'stirdan ko'rsatib o'taman. Bo'lmasa o'zingizga ehtiyot qilinglar. Qimmatli vaqtlarni ajratib, shu bizning kanalda qoldirmasdan ko'rib bor ekan, ko'zdan hech qachon g'am dard ko'rmasin. Sog' bo'linglar, salomat